birorta shtrapnoy yo birorta uglovoyimiz to'shniy chiqmadi-da, onasini ham sinib. Bilmayman nima tirnobcha qilinganlik yiqilib olishdi. Tirnobcha qilganmizmi to'g'risi? Haligi Xudo bir tarafdan qisib qo'yadi, hamma tarafdan qisib qo'ygan bo'lmasa kerak, to'g'rimi? Men uzoqdan tepyapti-yu, ana bola ko'rdinglarmi? 19 yoshli bola tepdi o'yinda oxirida. Eng chiroyli golni urib berdi jahon chempionatida. Qo'jonlarda yo'qmas 19 yoshli bolada bor duh. Yo tepsang oyog'ingni sindirib yuboraman deydimi qo'jonlarga? Tepa olinglar uzoq-uzoqdan. Baribir yo'g'u haliginaqa taktika kirib ketadigan. Onasini ham sinib. To'g'risi hali hamma qilgan duolarimiz Kolumbiyaga ta'sir qilib qoldimi bugun? Bilmayman. To'g'risi endi haligi rosa bir bitikda gaplar keldi-yu, mayli endi indamay turaveraylikchi, yana 2 tur bor-u deyapmiz. Bahana shu qayga borsak ob-havo bizni formamizga ta'sir o'tkaza oladi.